أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد قال تعالى وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي الله تعالى ettiği eğer adamlarga bir ayet keltirmeseniz to'qib olaversang bo'lmaydimi deyishadi degan. Ayting men faqat Robbimdan menga vahiy qilingan narsaga ergashaman xolos degan. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam odamlarni ba'zi savollariga, ba'zi e'tirozlariga javob qilmasalar odamlar Rasulullohga shunaqa derdi: "To'qib olaver o'zing. Bu Qur'onni o'zing to'qiysan. Nahot endi mana shu bizning savolimizga yoki e'tirozimizga javob qila olmay qoldingmi?" deyishadi. Shunga Alloh javob qilib aytdiki: "Ayting, men Robbimdan nima vahiy qilinsa, shunga ergashaman xolos. O'zimdan to'qib gapirmayman" dedilar. Bugungi sura mana shunaqangi holatlardan birini tafsir qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga mana Imom Buxoriy, Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda Jundub radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Bir ayol kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytdiki: "Mar ara shaytonak illa qattarokak." Seni bu shaytoning tashlab ketdi shekilli dedi. Jundub radhiyallohu anhu aytadilar, chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kasal bo'lib qolgandilar. 2 yoki 3 kun o'rnlaridan tura olmay yotdilar. Ya'ni Alloh taolo xabar olmadi. 2 kun 3 kundan beri Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kasal bo'lib yotibdi. Alloh xabar olmadi, Jabroil alayhisalomni jo'natmadi. Vahiy ham tushmadi. Jabroil alayhisalom kelmay qo'ydi. Shunda mushriklar mana bir ayol kelib mushriklardan mana shunaqa dedi: "Seni bu shaytoning tashlab ketdi mana, ana endi sen yolg'iz qolding" dedi. Odamlar ichida mana shunaqangi toifa bo'ladi. Insonni bir yolg'izlanishligini yoki bir qiyin holatga tushishligini poylab yuradi. O'sha paytda keyin undan alamini olib olib, o'sha paytda uni bir mazhara qilib oladi. Bu hozir musulmonlar ichidagi ko'p odamlarda ham topiladi mana bunaqa narsa. Lekin mana Alloh xabar qilyaptiki, bu kofirlarda sifati, musulmon odamda bunaqa sifat bo'lmaydi. Ya'ni bir musulmonni qiynalgan holatini poylab turib, o'shanda keyin uni bir ustidan kulib olish yoki o'sha paytda endi inson xumoridan chiqib olishligi bu musulmon odam xislati emas. Lekin Alloh bu narsa bilan musulmonlarni tashlab qo'ymaydi aslida. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ham tashlab qo'ymagan. 3 kun vahiy kelmasa, Rasululloh kasalligidan hol-ahvol so'ralmasa, Alloh tashlab qo'ymaydi. Faqat atrofdagi odamlarni kimligini Alloh tanitirib qo'yadi. Musulmonga bir balo beradi. Shunda uning atrofidagi unga nisbatan ko'nglida ginasi bo'lgan odamlar fosh bo'lib qoladi. Kim o'shanda bir balosiga xursand bo'lib ketsa, Alloh o'sha bilan bildirib qo'yadiki, mana bu odam seni do'sting emas. Senga kelgan bir baloda xursand bo'lib ketdi bu. Mana shuning uchun Alloh gohida mu'min bandasiga najotni kechiktiradi. Bu unga rahmat aslida. Ya'ni bandaga bu rahmat, Alloh unga tanitirib qo'yadi atrofida kim unga do'st, kim unga dushman. Bu narsani eng yaxshi ko'rinadigan suratlarida mana Oyisha radhiyallohu anhoga qilingan tuhmatda Alloh mana shuni aytib berdi. Oyisha radhiyallohu anhoni zino bilan tuhmatlanganda bir oy vahiy tushmadi. Mana hozir Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga 3 kun vahiy kelmagan bo'lsa,
Oyşe radıyallahu anhoge zina kılıngen degen bir ağır tuhmet. Yani bu adli ayolge kılıngenmez. Resulullah'ın abrusu hazır. Bir ay vahiy düşmedi. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e hayrette kaldı. Nima bo'lyapti? Yani agar haqiqatdan biror sabab bo'lgan bo'lsa kerakki, bir oydan beri Alloh vahiy tushirmayapti Oysha onamiz haqida. Ya'ni Oysha onamiz nima aybsizmi yoki haqiqatdan gunohi bormi? Bir oy Alloh sukut saqladi. Hatto Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ali radhiyallohu anhu bilan maslahatlashdilar, nima qilsam? Ali radhiyallohu anhu shora qildi, ya Rasululloh, bu g'am qiladigan narsa emas, xotin ko'p dedi. Usoma bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam maslahat qildilar. Usoma esa Rasulullohning ayolida biror bir yomonlikni bilmasligini xabar qildi. Bir oy ichida kim nima desa hamma gapirdi. Munofiqlarda tili chiqdi, munofiqlarda gapirgan gap qolmadi. Hamma narsani Oysha onamizga chaplab munofiqlar mana shunda fosh bo'lib qoldi mana. Shuning uchun ham mana Oysha onamizning pokligi bir oy kechikdi. Ya'ni aybsizligi haqidagi hukm bir oy kechikdi. Insonlarda ichida kim do'st, kim dushman Alloh buni fosh qilib berdi. Shuning uchun aynan o'sha qissada Alloh xabar qilgandiki, la tahsabuhu sharrul lakum bal huwa xayrul lakum. Sizlar bu qissani yomonlikni o'ylamanglar, yaxshi bo'ldi dedi. Mana shuncha vahiy kechikkanligi yaxshi bo'ldi. Nega? Chunki odamlar ichida saflar mana ajraldi. Xuddi shunga o'xshagan narsalar hozirgi kunda odamlarning ichida ham bor. Bir insonlar haqida yomon gap chiqishligini poylab turishadi. Aslida ularni Alloh taolo shunday bir boshqarib qo'yganligini o'zlari ham bir tushunmadiki, haligi bir insonga nisbatan ko'nglida hasad bo'lgandan keyin birinchi o'sha inson haqida bir yomon gap tarqalgan zahoti haligi odam hamma yoqqa shuni tarqatib qo'yadi. Ba'zi odamlar bor shunaqa, yani bir odam haqida bir yomon gap tarqalsa, ichida bir hasadi bo'lganligi uchun o'zi shu gap bo'lgan yoki bo'lmagan surishtirmasdan hamma yoqqa tarqatib oladi. Keyin bu gap yolg'on bo'lib chiqsa, o'zining kazzobligi fosh bo'lib qoladi. Bu Alloh uning yana shunaqa aqlini ishlatmay qo'yadi. Ya'ni bir fikr qilmaydiki, agar bu xabar hozir yolg'on bo'lib chiqsa, men o'zim bir yolg'onchi bo'lib qolaman degan bir fikrni Alloh undan olib qo'yadi. Ana shunday qilib Alloh jinoyatchilarni fosh qiladi. Oyatda aytgandek, kadalika nufassilul ayat valitastabina sabilul mujrimin deydi. Jinoyatchilarning yo'lini Alloh ana shunday fosh qilib qo'yadi. O'zlari ham qopqonga tushib qoladi. Hatto ba'zi odamlar bor, bir musulmon birodarini gunohini eshitsa xursand bo'lib ketadi. Mana shunaqa toifalar bor. Bir musulmon gunoh qilganligini eshitsa xursand bo'lib ketadi. Ya'ni kulib gapiradi haligini qilgan gunohini. Go'yoki uni ayblayotgan kishi bo'lib gapiradi, lekin bu aslida nega bir insonni gunohidan xursand bo'ladi? Sabab o'zi ham gunohkor, o'ziga o'xshagan gunohkorlar borligini eshitsa bu odam tasalli topadi. Mana shunaqangi bir toifalar bor. Yana bir toifalar bor. Musulmonlar ichida xafalik tarqatadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir g'azovatga chiqqanlarida Madinada qolib qolgan bir munofiq sifat odamlar har xil gaplarni uyushtirib yurishardi. Palon inson qatl bo'lib ketibdi. Yuzlagan odamlar o'lib ketibdi. Hattoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham o'lib ketibdi, jarohatlanibdi, bo'ldi ular qaytmaskan endi degan ana shunaqangi gaplarni tarqatishardi. Yuqorida aytganimizdek, bir insonning qoqilishini kutib turishadi. Shunda Alloh oyat tushirdi. Idza ja'ahum amrun minal amni aw al-khawf adaa'u bih. وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنْبِتُونَهُمْ مِنْهُمْ. Bir odamlar borki, ularga bir ish xabar kelib qolsa, tinchlik xabarimi u, qo'rqinch xabarimi, birdan tarqatib yuborishadi. Xuddiki kutib turgandek bir balo kelishligini. Mana shunaqa odamlar bor. Alloh aytadiki,
o'sha xabarni rasulullohga qaytarsalar yoki o'zlarining ichidagi bir ahli ilmlarga qaytarsalar, shuni bir tushunib aniqlab tagiga yetadigan odamlar bo'lar edi deydi. Demak, hozirgi kunda ham mana shunaqangi fitna zamonida axborot tarqatayotgan odamlar mana shuni tushunib olish kerak. Musulmonlar haqida bo'layotgan hodisalarda hammasini tarqatavorishlik bu yaramaydi. Alloh aytayaptiki, Rasulullohga qaytarish kerak. Endi Rasululloh yo'q hozir. Va ula ila ulil amri minhum deyapti. O'zlarining ichidagi ahli ilm bo'lgan, ish egasi bo'lgan insonlarga qaytarish kerak. Shu narsa haqiqatdan ham tarqatilishligi kerakmi yo'qmi? Xabarlarda ya'ni. Chunki musulmonlarni haqiqatdan boshiga balo tushgan bo'lsa ham, bunaqangi balo tushdi deb hamma yoqqa musulmonlarni tarqatishlik musulmon insonni hafsalasini so'ndiradi. Kofirga bu xursandlik beradi. Mana Uhud g'azotida shayton shuning uchun ham Muhammad alayhisalomni o'ldi degan gap tarqatdi. Birdaniga musulmonlarni ruhiyati sindi shunda. Muhammad alayhisalom o'libdi degan gap tarqadi. Ba'zilar shunda birdan qo'ldan qilichi tushib, endi bo'ldi, urushib nima qilamiz unda dedi. Ba'zilar esa Alloh sobit qadam qildi, Muhammad o'lgan bo'lsa alayhisalatu vasallam Alloh tirik dedi. Lekin hamma ham unaqa qilib davom eta olmaydi. Shuning uchun ham eng katta shaytonning hiylalaridan biri iymoni zaif odamlarni mana shunaqa qilib ishlatadi, musulmonlarni ichida g'alayon tarqatadi. Toki ularni bir himmatini so'ndirish uchun. Bu musulmonlarda bir xursandlik hosil bo'ladigan bo'lsa, shaytonning hasadidan kelib chiqadi. Shuning uchun qiyomatdan oldin mana Konstantiniyye fath bo'lganda, Istanbul fath bo'lganda musulmonlar g'animatlarni taqsimlayotganda shayton bunaqangi xursandchilikni ko'ra olmaydi. Hasad kelib ketadi. Shunda shayton qichqiradiki, Dajjol chiqibdi. Dajjol ahli ayollaring, bolachaqalaringni yo'ldan ozdirib yuribdi ekan degan gap tarqatadi. Mana qarang, shayton mana shunaqangi musulmon insonga kelgan xursandchilikni ko'ra olmaydi. Musulmon odam shuning uchun birov bir musulmonga kelgan xursandchilikka bunaqangi vaziyatda bo'lishi mumkin emas. Dajjol chiqib hamma ahli ayollaringni adashtirib yuribdi ekan degan gapni eshitganda musulmonlar fathni ham tashlab, g'animatni ham tashlab, hamma narsani tashlab musulmonlar ketadi Shomga. Dajjol chiqdi ekan deb. Borishsa yo'q Dajjol. Mana shunaqa qilib musulmon insonni qo'ygan maqsadini oldidan oladi. Bu kofirlar, munofiqlar va iymoni zaif ba'zi musulmonlar mana shunaqa qilib qo'yadi. Mana bugungi sura shu haqida tushdi. Haligi ayol kelib, shayton ayol edi bu mushrik ayol. Ba'zilar buni Abu Lahabni xotini degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga 3 kun vahiy tushmay qolganiga birdan kelib ko'nglini ortayapti. Mana shaytoning tashlab ketdi seni deb. Bu bilan Rasulullohning bir himmatini so'ndirmoqchi. Hozirgi kunda yoki ba'zi shunaqa odamlar ichida bor. Birovning oilasida bo'ladigan bir muammoni go'yoki kutib turadi. Bir er xotin urushib qolsa, hamma yoqqa shu gap tarqatib yuradi, urushib qopti deb. Yoki ba'zida ayollar ichidagi shu norozilikni, shariatni, shu ahkomiga bo'lgan norozilikni shunaqa qilib ifoda qilmoqchi bo'ladi. Ya'ni bir ikkita kundosh bo'lsa, egalasi urushib qolsa, o'shani birdaniga haligi insonlar nima sabab bo'lganligidan qat'iy nazar unga yoki ular hattoki yarashib ketgan taqdirda ham o'sha gap tarqatib yuraveradi. Bu bilan bir istaydiki, mana shu narsani go'yoki bo'lishi mumkin emas narsa mana. Agar bo'lsa shunaqa janjal to'polonlar bo'laveradi degandek bir gap tarqatishni istaydi. Bu mu'min musulmon erkak ayolda ish emas bu. Ya'ni muammoga tushgan musulmonning holatini tarqatib, o'shani odamlarga ro'kach qilib, mana mana shunaqa bo'ladi deyishlik. Bu musulmon odam emas, mana mushrika ayol kelib shunaqa deyapti. Shaytoning tashlab ketdi mana seni. 2 kun bor yo'g'i vahiy to'xtab qolsa shunaqa gapni chiqarib o'tirdi mana. Bu Zuha surasida keldi mana. Shunda Alloh taolo Zuha surasini tushirdi. Va duha
Zuha vaqtiga qasam dedi. Ya'ni choshgoh vaqti. Vallayli iza saja, tunga qasam, iza saja g'otto deyiladi, ya'ni butun yer yuzini qamrab kelgan zulmati bilan qamrab kelgan tunga qasam dedi. Demek Allah tonga qasam, tunga qasam, keyin maqsadga o'tdiki, ma wadda'aka robbuka va ma qala. Robbingiz sizni tashlab qo'ygani yo'q, tashlab ketgani yo'q. Va ma qala, sizni yomon ko'rib ham qolgani yo'q. Mana hozir shunaqa narsa bor odamlarda hozir. Bir inson bir inson bilan janjallashib qolsa, birdan mana shu tashlab ketdi, yomon ko'rar ekan degan gapni chiqaradi. Alloh bu mushriklarda shunaqangi gapiga rad qilib oyat tushirdi. Ma wadda'aka robbuk va ma qala. Robbingiz sizni tashlab ham ketganligi yo'q. Sizga g'azab ham qilgani yo'q. Va ma qala, ya'ni ma abghadak, sizni g'azab qilgani yo'q Alloh. Demek Alloh zuhoga qasam ichdi mana. Demek o'zimizdan chiqadiki, bu bir fazilatlik vaqt. Biz Tin surasida aytdik, mana Alloh qasam ichganda bir nimalar roza qilinar ekan. Adiyat surasida o'tdik. Alloh otlarga qasam ichdi, unda nimalar roza qilindi. Asr surasida o'tdik. Alloh asr vaqtiga qasam ichdi, unda nimalar bor edi? Yana bir yerda mana duho vaqtiga qasam ichyapti Alloh taolo. Zuho vaqti qachon? Zuho vaqti hayna tarmuzul fisol deyiladi, ya'ni kun qiziy boshlagan vaqt. Quyosh ko'tarilgandan so'ng kun qizigan vaqti zuho deyiladi. Bu to qiyom vaqtigacha davom etadi. Mana bu vaqt fazilatlik vaqtligi uchun o'sha vaqtda bir zuho namozi sunnat qilindi. Bu zuho vaqtining fazilatini tushunmoqchi bo'lsak, qay darajada fazilatliligini mana bitta hadis bizga kifoya qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar, İmam Müslim'de kelgan hadis, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Birlaring her tong otganda her bir bug'umiga sadaqa qilishi vojib bo'ladi deganlar. Boshqa hadisda keldi, insonda 360 ta bug'um bor, jasadida bo'lak bor ya'ni. Har bir bug'umiga bir donadan sadaqa qilishligi vojib bo'ladi har bir tongda. Ya'ni bu shu kun bo'yi inson a'zolari ishlab turishligining shukronasi bo'ladi, haqqini ado qilish bo'ladi. 360 ta bo'g'im bo'lsa, 360 ta sadaqa qilish kerak har kun. Endi sahobalar shunda so'ragan, ya Rasululloh, kim bunga toqat yetadi? Ya'ni bir sumdan sadaqa qilish kerak bo'lsa ham, kuniga 360 sum sadaqa qilish kerak degan. Nimaga? Chunki inson ishlashligi kerak, a'zolar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunda aytdilarki, "Fi kulli tasbihatin sadaqa." Har bir tasbih bir sadaqa dedilar. Subhanalloh desa bitta bo'g'imdan shukronasi ado bo'ladi. Fi kulli tahmidatin sadaqa. Har bir hamd ham sadaqa dedilar. Alhamdulillah desa yana bitta. Va fi kulli tahlilatin sadaqa. Har bir tahlil ham bir sadaqa dedilar. Tahlil degani la ilaha illalloh deyishlik. Va fi kulli takbiratin sadaqa. Har bir takbir ham sadaqa dedilar. Allohu akbar desa bu ham bitta sadaqaga o'tadi. Va amrin bil ma'ruf sadaqa dedilar. Bir yaxshilikka birovni buyurib qo'ysa, bu ham bir sadaqa dedilar. Va nahyin anil munkari sadaqa. Birovni bir yomonligini qaytarsa, bu ham bir sadaqa dedilar. Demak, mana Alloh qiynab qo'ymadi. Faqat bir berishlik degani emas bu. Tasbih bilan ham ado qilsa bo'lar ekan mana. Lekin endi zuhoni fazilatini qarangki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, yujzi'u an zalika kulli rak'atani tarka'uhuma fi duha deganlar. Shularning hammasiga o'tadiki, ya'ni 360 ta bug'umning shukronasiga o'tadiki, sadaqa o'rniga zuho vaqti turib 2 rakat namoz o'qib qo'ysang deganlar. Mana shu demak fazilatlik vaqt ekan mana. Hatto buni salatul avvabin deganlar, tavba qiluvchilar namozi bu. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytganlar, va Abu Dardo Halilimiz bizga vasiyat qilib ketdilar uch narsani deb, shulardan biri mana shu zuho deganlar. Demak, bu hattoki vasiyat qilib qoldiriladigan darajada muhim narsa. Yoki boshqa bir hadisda keladi. Alloh subhanahu taoloning o'zi aytgan hadis qudsi. Ya ibn Adam
La ta'jaz an arba'i rak'atin fi duha akfika akhiran nahar. Hadis-i kutsi'de keladi ki Alloh taolo aytgan ekan, ey odam bolasi, kunning avvalida 4 rakat bir duha namoz o'qishdan ojiz qolmaginki, kunning oxirigacha senga kifoya qilaman degan. Ya'ni kunning oxirigacha Allohning hifzida bo'ladi. Mana bu yerda 4 rakat deb keldi mana. Yuqorida hadisda 2 rakat deyildi. Demak, zuho namozi 2 rakat o'qish ham joiz, 4 rakat o'qish ham joiz. Hattoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana Makkani fath kunida Allohga shukrona qilib yanada ko'proq qilib 8 rakat o'qiganlar zuho namozini. 8 rakatgacha 2 rakatdan bo'lib o'qishlik joiz mana. Endi savol, mana zuhoning fazilati bor ekan. Biz aytdikki, albatta qasam ichganda Alloh taolo shu suraga tegishli narsa bilan qasam ichadi. Hech bu tasodifiy qasam emas. O'tgan darsda mana Tin surasida nimaga aynan anjirga qasam va zaytun nimaga zaytunga qasam buni o'tdik. Chunki shu suraning negiziga, asosiga bog'liqlik bo'ladi. Bekorga bir qasam ichib ketavermaydi har narsaga. Nimaga aynan zuhoga qasam? Tong vaqtiga. Va nimaga aynan tongdan so'ng zulmat bo'lib keladigan tunga qasam? Va bu qasam bilan mushriklarni e'tirozi o'rtasida nima bog'liqlik bor? Ya'ni bu surani hozir unutmaylik biz. Mushriklarni e'tiroziga javob bo'lib tushyapti. Mushriklarning so'zigaki, shaytoning seni tashlab qochdi degan gapiga javob bo'lib tushyapti. Nimaga javobni Alloh aynan zuhoga qasam bilan boshlayapti? Zuhoga qarasak, tong vaqtiga, mana tong zuho vaqti yuqorida aytdik, kunni eng qizitgan vaqti. Soat taqriban shu 9-10 larda eng qizigan vaqt. Kunni qizayotgan payt, boshlanayotgan payt bo'ladi. Shu vaqtdagi yorug'likka qaralsa, boshqa vaqtdagi yorug'likdan da kuchliroq bo'ladi. Hamma yoq charaqlab yorishgan payt bo'ladi. Bundan so'ng yorug'lik zaiflasha boradi. Kunning oxiriga qadar yorug'lik zaiflashib, hattoki mana keyin tun boshlanadi. Shu bilan yorug'lik berkiladi. Shuning uchun vallayli ida saja deyapti. Yorug'likni berkitib, o'rab kelgan tunga qasam deyapti. Endi bir savol. Demak, zuho vaqti o'tadi, ketadi mana. Tun keladi. Zuhodan keyin mana Alloh tunni zikr qilyapti, layl deyapti. Bu har kun takrorlanadi. Allohning qonuni bu. Har kun shu ahvol. Zuho chiqadi, undan keyin tun keladi. Endi shu bir inson agar shunda chiqib gapirsa-ki, zuho seni tashlab ketdi, tun keldi, qorong'u bo'lib, o'rab oldi hamma joyini. Xo'p desa, demak seni zuho yomon ko'rar ekan. Tong vaqti seni demak tashlab ketdi, bo'ldi endi, qaytmaydi endi tong. Nima ketsa, chunki mana qarab tun bosib oldi hamma joyda, qop qorong'i qilib. Tong seni yomon ko'rar ekan, shuning uchun tashlab ketdi seni, qochib yubordi mana, tun kelib bosib oldi seni desa. Shu bir aqllik odamning gapi bo'ladimi bu? Bu yosh bolani ham bunaqa deb aldasa tushunmaydi, ertaga yana tong keladi-ku deydi. Allohning qonuni bu, har kun shuni ko'rsatib qo'ygan. Endi shariat ham, Qur'on ham, vahiy ham bir nur. Zuhodek bir charaqlagan vaqti bo'ladi. Gohida Alloh bir fursat beradi. O'shanda zulmat qamirib olgandek, endi hamma yoqda zulmat qurshab olgandek ko'rinadi. Go'yoki nur yo'qolib ketdi endi deb o'ylaydi. Mana hozirgi zamonda ham odamlar bo'ldi endi. Hali islom go'yoki avvalgi charaqlagan holatiga qaytmaydi endi deb o'ylaydi. Lekin mana Alloh ko'rsatib qo'yibdi-ku, har kun zuho keladi, undan keyin bo'ldi, tugadi deb o'ylanadi, qop qorong'i bo'lib hamma yoq zulmat, ertasi kuniga yana zuho chiqib keladi. Allohning sunnati, ya'ni bir koinotdagi bir tutgan odati shunaqa, shariatida ham xuddi shunaqa bo'ladi. 3 kun vahiy Muhammad alayhisalomdan uzilib qolgan bo'lsa, bu Alloh uni tashlab ketdi degani emas bu. Yoki yomon ko'rar ekan degani emas bu. Mana zuho vaqti o'tadi, ketadi, ertaga yana zuho keladi. Xuddi shunaqa bo'ladi mana. Mana haqiqatda shunday vazuha deb oyat tushdi mana shuning uchun. Endi ko'rdikki, shunda mana o'sha e'tirozni bildirgan ayol qo'lini tishlab g'azabini ichiga yutib qolaverdi mana. Vahiy tushdi yana. Shuning uchun biz yuqorida aytdik, Alloh bunaqa vahiyni kechiktirish bilan
odamlarda shunaqa ichida ginasi bor odamlarda o'zini sharmanda qilib qo'yadi. Mana vahiy tushdi, u odam endi nima degan odam bo'ldi. Xuddi yuqorida aytganimizdek, zuho vaqti seni tashlab ketdi. Seni demak yomon ko'rar ekan degandek bir ahmoq odamga aylanib qoldi xolos. Oyatda yana bir nuqtaga qarasak, vallayli iza sajada deb tushunishdan. Ya'ni tun asli nima bizga mana shuni tushuntiryapti. Zulmat asli nima? Vallayl iza saja, ya'ni tun kelganda nur quyoshning nuri o'chib qoladimi yoki shunchaki bu tun vaqtinchalik berkitib turadimi? Albatta quyoshning nurini tun o'chirib qo'ymaydi. Vaqtinchalik berkitib turadi. Shuning uchun ham vallaylni Alloh iza atfa an-nahar demaydi, ya'ni tun kunni o'chirmaydi, balki iza saja deyapti. Shunchaki hali berkitib turadi, lekin o'zi u charaqlab turibdi quyosh. Tun faqat shuni berkitib turibdi. Shariat ham xuddi shunday. Bugun butun dunyoni zulmat bosib olgandek ko'rinsa ham, zolimlar bosib olgandek ko'rinsa ham, kofirlar butun dunyoni egallab olgandek ko'rinsa ham, hech kim xayol qilmasinki, Allohning nuri o'chib qoldi deb. O'chib qolgani yo'q, xuddiki mana tun kelsa zuho o'chib qolmaydi. Faqat bu tun saja berkitib turibdi xolos, uni u charaqlab turibdi shunday ham. Allohning shariati ham xuddi shunaqa. Allohning shariati charaqlab yorishib turibdi, uni faqat shu kufr zulmati berkitib turibdi xolos. Ana shu bir ma'nolar va bundan boshqa biz bilmagan ma'nolar uchun Alloh bu kofira ayolning e'tiroziga mana shunaqangi vahiy nozil qilib, zuho bilan qasam ichib boshladi. Ularga shunaqangi tabiatda bo'layotgan hodisalardan misol qilmasa tushunmaydi chunki mana. Allohning nuri o'chmaydi, sen og'zing bilan puflasang ham yo'qolmaydi desa ham ular tushunmaydi buni. Shuning uchun mana zuhodan misol qilyapti. Zuho o'chmaganidek, Allohning nuri ham mana shunaqa to'xtab qolmaydi. So'ngra yana bir ibrat borki, tun nima uchun yaratilgan? Odamlar kunduzida qilgan ishlarni hazm qilib bir sarhisob qilish uchun yaratilgan. Mana kuni bo'yi ishlab pul topadi odam, uyiga borib keyin tunda sanaydi, nech pul topibman, hisob-kitob qiladi, hamma qilgan ishini ro'yxatdan o'tkazadi. Va ilmi toliblar bo'lsa, kuni bo'yi o'qigan narsasini sarhisob qiladi tunda. Nima ishlar qildim? Qisqasi tun kunduzgi qilingan ishlarning sarmoyasini hisoblanadigan vaqt. Demak, mana shunga kelishib olsak, endi qarang, vahiy tushadi mana. Vahiy tushgandan keyin uzilib-uzilib tushgan Rasulullohga. Ya'ni Alloh taolo Qur'onda o'z aytgandek, Qur'onan faroqnahu litaqra'ahu 'alan-nasi 'ala muks degan. Qur'onni ana shunaqa uzib-uzib tushirdik, bir oylab to'xtab qoladi, 3 kunlab to'xtab qoladi. Nega? Odamlarga sekin-sekin o'qib berish uchun. Ya'ni xuddiki kuni bo'yi ishlab inson tunda ishlagan ishini sarhisob qilib bir hazm qilganidek, Qur'onni ham Alloh bo'lib-bo'lib nozil qilgan. Nega? Nozil qilmagan vaqtda nozil bo'lgan oyatlarni sarhisob qilish uchun. Tafakkur, tadabbur qilib o'shalarni hazm qilish uchun. Demak, vahiy nozil bo'ladigan vaqt zuho vaqti deyilsa, vahiy to'xtab turgan payt al-layli idha saja go'yoki tun vaqti bo'ladi. Bu Alloh ojizligidan emas, faqat vahiyni mag'zini chaqib tadabbur qilish uchun to'xtatib turadi. Shuning uchun Qur'on 23 yil tushgan. Alloh qodir edi bitta qilib shunday tushirib qo'ysa, lekin hazm qilish uchun ana shunaqangi bo'lib-bo'lib tushirdi mana. Shuning uchun Qur'onning tafsiri ham hech qachon odam bunda shoshilmasligi kerakki, bu Qur'onning tafsiri bir oy, ikki oyda bitadigan ish emas bu. Hodisalar bilan olib borilib tafsir qilinadigan narsa bu. 23 yil tushgan shuning uchun ham. Qur'on va uning tafsiri umr mobaynida charxlanadigan bir dars bu. Umr bo'yi insonning hayoti mana shu bilan o'tadi. Ana shunga o'xshagan bir ma'nolar uchun Alloh zuho bilan boshladi. Va duha, duha vaqtiga qasam, va layli iza saja, undan keyin zulmat bilan qurshab kelgan tunga qasam dedi. Endi yana bir nuqta bor. Ma va'da'aka robbuka va ma qala degan joyga qirdik. Robbingiz sizni tashlab qo'ygani yo'q, g'azab ham qilgani yo'q. Mana bu yerda
bir ibret var bizge. Hozirgi kunda Alloh alam bu gunohdan, bu naqangi nuqsondan pokiza bir odam kimligini Alloh biladi. Hamma odamda deyarli bor xislat bu, mana shuni to'g'rilash kerak. Ma wadda'aka robbuka deganda qaraylik. Robbingni sizni tashlab qo'ygan. Savol, u ayol kelib Rasulullohga nima deganda aslida? Shaytoning seni tashlab ketdi deganda. Ayol Rasulullohga nima dedi? Shaytoning seni tashlab ketdi. Alloh nima deb oyat tushiryapti? Robbing tashlab qo'ygan yo'q deyapti. Endi bir hozirgi kunda agar bir inson bir inson bilan janjallashsa, agar shunaqa gap chiqsa, shaytoning paytoning degan narsalardan inson gapirsa, birinchi qilinadigan e'tirozi hargi odam o'zi boshqa narsa uchun janjallashib o'tiribdi. Lekin birinchi e'tirozi kim ekan u shaytoning? Kimni sen shayton debsan deydi. Odamlarda ana shunaqa janjal paytda shunaqangi ida xosama fajar deydi. Ya'ni bir urush janjal qilsa bir mavzudan chetga chiqish. Janjallashganda o'zi urushayotgan muammosini hal qilish kerak birinchi o'rinda. U shaytoning deydimi? Alvasting deydimi? U boshqa masala. Uni hozir bu yerga daxli yo'q. Alloh tashlab qo'ydimi yo'qmi? Shuni hal qilish kerak. Shuning uchun qarang, o'zi sen kimni shayton debsan deb vahiy tushmadi birinchi. Mana shu narsani bir to'g'ri tushunish kerakki, muammo paytida inson birinchi muammoni hal qilmasdan ikkinchi muammoga boshini tiqmasligi kerak. Agar hozir o'zi sen kimni shayton debsan desa, yana bitta muammo paydo bo'ladi. Endi uni ham kelish kerak hozir. Bir muammoni ikkita muammo qiladi. Odamlar hozir mana shunaqa. Hani bir birov bilan janjallashib, mayda-chuyda narsalarni qo'zg'ashadi. Haligi muammoni hal qilgin birinchi. Agar seni endi u shayton desa ham, alvasti desa ham, u boshqa o'rni bor, uni keyin hal qilinadi. Hozir odamlar ham bir-biri bilan masalan biror masalada bahslashib qolsa, birovi birovini keyin firqalashga o'tadi. Bu o'zi xavorij, bu o'zi bu murji'i deb. Sen avval o'zingni muammoingni hal qilgin, keyin bu masalaga o'tasan. Mana hozir bu Allohni yoki Jabroil alayhissalomni shayton degan bu ayol. Shaytoning seni tashlab ketdi dedi. Hozir bu aytilish kerak aslida, sen kimni shayton debsan deb. Yo'q, bu hozir muammoni o'rni emas. Mana bu katta ibrat bizga. Ya'ni shaytoning degan bilan shayton bo'lib qolmaydi u. Jabroil alayhissalom. Uni o'z o'rnida hal qilingan. Mana Rasulullohni sehrgar dedi, Alloh unga o'z o'rnida javob qildi. Majnun dedi, Alloh o'z o'rnida javob qildi. Shoir dedi, Alloh o'z o'rnida javob qildi. Hamma muammoni o'zini o'rnida hal qilish kerak. Boshqa narsani boshqa narsaga aralashtirmaslik kerak. Shuning uchun ham bu yerda Alloh hozir birinchi o'rinda o'zi hech kim shayton emas demadi, balki birdan muammoni hal qilishga kirishdiki, Robbing sizni tashlab qo'ygan yo'q dedi. Ma wadda'aka robbuka va ma qala. Yana bir ibrat bor, Robbingiz masalan ma wadda'aka Alloh demagan. Alloh sizni tashlab qo'ymadi demadi, Robbingiz dedi. Nimaga? Chunki Rob tarbiyalagan degani. Bunda bir o'sha mushrik ayolga ham, o'shunga o'xshagan odamlarga ham tanbih bor ediki, hamma tan olardi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tarbiyalik zot. Chunki mushriklar o'zlari amin derdi. Endi bir mushriklarga bir o'sha bir e'tirozki mana bu. Payg'ambarlikdan oldin tarbiyalab kelgan bo'lsa, yoshligidan tarbiyalab shunday odoblik, o'zlaring bilgan amin degan insonga aylantirgan zot. Buni tarbiyalab kelgan Robbisi endi payg'ambar qilgandan keyin tashlab qochaveradi. Shuning uchun ham oyatni Alloh taolo Alloh tashlab qo'ydi deb emas, Robbingiz tashlab qo'ymadi deb boshladi. Mana bunda ibrat borki, bizga inson tarbiyasidagi insonni tashlab qo'ymasligi kerak. Xususan masalan ota-onalar. Shunaqa fikrlashyaptiki, hozir ota-onalar tug'ish va katta qilish xuddiki maqsad shu. Erkakning vazifasi uni boqish, ayolning vazifasi esa shu tug'ish, katta qilish xolos go'yoki. Tarbiya degan narsa odamlar ichida yo'qolib ketadi, bolalarni tashlab qo'yishgan. Yoki ustoz shogirdlar ham unisi darsini beradi, unisi darsini oladi, ketadi. Tarbiyalash degan narsa yo'q. Inson qo'l ostidagi insonini tarbiyalash kerak, tashlab qo'ymasligi kerak zoya qilib. Shuning uchun ham Alloh mana shunaqa deyapti, sizni
Rabbingiz bo'lgan zot sizni tashlab ketgani yo'q. Qanday tashlab ketadi? Mumkin emas bu mas'uliyatni bu zoyi qilish deyiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, 3 toifaga 2 qissa ajr bor dedilar. Shulardan biri hozir bizning mavzuimizga tegishligi, bir odamning bir cho'risi bo'lsa, har bir inson cho'risini ma'lumki cho'risini shundoq ham u foydalanib yursa bo'ladi. Cho'risini u inson tarbiyalasa, addabaha fa ahsana ta'dibaha, chiroyli qilib tarbiyalaydi cho'risini dedilar. Va allamaha fa ahsana ta'limaha, ta'lim bersa-da cho'risiga chiroyli qilib ta'lim bersa-da. Keyin endi agar ana shunaqangi cho'ri bo'lsa, buni hozir yaxshigina pulga sotsa bo'ladi. Endi chiroyli odoblangan cho'ri, chiroyli ta'lim berilgan cho'ri, endi bu uni sotmaydi-da, ya'ni tarbiya qilganini zoyi qilmaydi degani, uni ozod qiladi deganlar. Mana bunda ishora bo'lyapti, inson tarbiya qilgan odamni zoyi qilmaslik kerak. Uni ozod qilsa-da, endi qarang, ozod qilgandan keyin ham berib-yuborsa bittaga o'sha cho'rini, yana bir cho'ri borib o'zini hayotiga qaytib ketishligi, o'zini bilgani qilib o'shanaqangi tarbiyasi yana buzilishi mumkin. Shuning uchun Rasululloh aytganlar, shunda unga o'zi uylanmasa deganlar. Ana shu insonga 2 qissa ajr beradi Alloh degan. Biri cho'risini ozod qilganlik ajri bo'lsa, ikkinchisi mana shuni ozod qilgandan keyin zoyi qilmaganlik ajri deganlar. Demak, inson tarbiyalaganini zoyi qilmaslik kerak, oxirgacha olib borish kerak. Mana Rasululloh shunga 2 qissa ajr deb va'da qildi. Alloh ham shuning uchun rasulini Robbi dedimi? Ya'ni tarbiyalaganmi shu vaqtgacha hech qachon zoyi qilmaydi. Mana shu narsani Xadicha onamiz tushungandilar. Shuning uchun ham Rasulullohga birinchi vahiy kelganda o'ylanib o'tirmasdan Alloh sizni zoyi qilmaydi degan. Nimaga ishonib aytgan bu narsani desa, Alloh chunki mana tarbiyalab kelgan. Hech qachon tarbiyalagan odam tarbiyasidagini zoyi qilmasligi kerak bo'lsa, Alloh tarbiyalagan bandasini hech qachon zoyi qilmaydi. Ma wadda'aka robbuk deb. Robbingiz sizni tashlab qo'ymagan hech qachon. وَمَا قَلَى سِزْكِ غَزَبَمْ قِمَيْدِ اِشْكَ چَانْ دِيَنْ Lekin indi Rasulullah'ki soragan narsasini bermiyotken bo'lsa, bu yomon ko'rgandan emas, balki وَلَى الْآخِرَةُ خَيْرُ لَكَ مِنَ الْعُولَى دِيَنْ Ahiret sizge yaxshi bu dünyada. مِنَ الْعُولَى مِنَ الْحَيَاتِ الْعُولَى Yani birinci bu dünyadaki hayattan sizge ahiret yaxshi. Yani sizge soraganingizni bermiyotken bo'lsa, sizni yomon ko'rgandan emas. Yoki siz tashlab qo'ygandan emas. Mu'min bandaga ham xuddi shunday. Biz aytdik. Qur'onda Rasulullohga gapirilayotgan gaplarni aksarini mu'min inson shu menga ham gapirilyapti deb qabul qilish kerak. Mu'minga Alloh so'raganini bermasa, uni tashlab qo'ydi degani emas. Va buni yomon ko'rdi degani emas. Valal axiro deyapti. Oxirat sizga yaxshi, ya'ni ehtimol oxiratga saqlayapti. Xayrul laka minal ula degan. Ba'zi ulamolar esa jumladan Sa'diy rahimahulloh bu oyatni boshqacha tafsir qiladi. Valal axiratu khayrul laka minal ula deganning ma'nosi shuki, Rasulullohga ham mu'minga ham albatta keyingi hayot avvalgisidan yaxshi bo'la boradi. Buni har bir inson o'zini hayotda yaxshi his qilib biladi. Endi mu'minni yashagan sari manzilati ko'tariladi. Qancha ko'p yashasa, shuncha manzilati oshib boraveradi. Sharti shu iymonda ketib borsa. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuning uchun aytdilar: "Xayrukum man tola umruhu va hasuna amaluhu." Sizlarning eng yaxshilaring umri uzun bo'lsa-da, amali go'zal bo'lib boraversa deganlar. Oyatni ba'zi ulamolar mana shunaqa tafsir qilgan. "Valal axira", ya'ni kelasi hayot agar iymonda bo'lsangiz, "Xayrul laka" doim sizga yaxshi bo'ladi minal ula avvalgi hayotingizdan. Mana bu bitta qoida bu bizga. Agar iymonda bo'lsangiz, kelasi hayot doim yaxshi bo'ladi, hech qo'rqmaslik kerak. Minal ula avvalgi hayotdan. Shuning uchun oyatning davomida "Vala saufa yu'tika robbuka fatardod." Hali yaqinda Robbingiz sizga berib rozi qiladi degan. Agar yuqoridagidek hayot bilan yashasa. Endi mana shu surani tushayotganligidan biz qarang, qancha foyda olyapmiz. Bir mushriki ayolni ahmoqlik qilib Rasulullohga aytib qo'ygan shu gapidan keyin shuncha foyda kelyapti bizga, mana qarang. Shuning uchun ham mu'min inson hayotda xotirjam yashashligi kerakki, mushrik uni so'kadimi, qarg'aydimi, uni la'natlaydimi, yomon ko'radimi, uni majnunga o'xshatadimi, hammasini oqibatidan Alloh mu'minga yaxshilik keltirib chiqaradi. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kelib bir ko'nglini og'ritdi, endi uni yuvasiga shuncha narsani bizga beryapti Alloh.
Shunaqangi bir mukofotni Alloh rasuliga va'da qilyaptiki, bu yerda sizga rozi qiladigan darajada beradi endi deyapti. Bundan ortiq mukofot bo'lishi mumkin emas, ya'ni istagan beradi degan. Tashlab ketdi deganiga raddiya qilib Alloh shuni tushiryaptiki, endi shu gap uchun sizga rozi qilganingizcha beradi. Ya'ni rozi bo'lganingizcha beradi deyapti. Va lasawfa yu'tika robbuka fatardo degan. Bu Rasulullohni rozi bo'lishligiga ummatlarini rozi qilish ham ichiga kirib ketadi. Chunki Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kun yig'ladilar. Ummatim, ummatim deb Allohga nola qilib yig'laganlarida Alloh Jabroil alayhisalomga aytdiki, o'zi bilib tursa ham borib so'ragan, nega yig'layapti dedi. Jabroil alayhisalom Rasulullohdan so'radilar, nega yig'layapsiz deganda ummatimga, ya'ni Alloh meni rozi qildi. Lekin ummatimchi? Jabroil alayhisalom Allohga ko'tarilib shunaqa degan, ummatini deb yig'layapti degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu gapni aytgan, Alloh taolo shunda Rasulullohga vahiy nozil qildiki, inna sanurdika fi ummatik va lanasuk. Hatto ummatingizda ham sizni rozi qilamiz, ummatingizda ham sizni hech qachon xafa qilib qo'ymaymiz dedi. Demek Rasulullohni xursand bo'lsin deb Alloh ummatga rahm qilgan mana. Rasulullah xafa bo'lmasin deb Alloh ummatga rahm qilgan. Ya'ni nima degani bu? Shu iymoni bor odamni shafaat qilishga huquq bergan. Sanurdika fi ummatik degan. Ummatingizda ham sizni rozi qilamiz. Albatta, lekin Rasululloh hadisda aytib qo'ydilar, Rasulullohdan keyin dinini o'zgartirgan, buzgan odamlar bo'lsa, Rasulullohni o'zi undan qiyomatda suhqon deyman baddala ba'di av g'ayr deydilar. Unaqangi odamlarni yo'qot mendan deydi Rasulullohni o'zi. Ya'ni Rasulullohdan keyin yashagan hamma endi xursand bo'lavermasin, men ham Rasulullohning ummatiman. Demak, men ham Rasulullohni shu rozi bo'lishligi uchun Allohning rahmatiga qo'shilib qolar ekanman deb o'ylamasin. Allohning rahmatiga noloyiq odamdan birinchi bo'lib Rasulullohning o'zi norozi bo'ladi. Demak, haqiqiy ummat bo'lgan odam bo'lsa Rasulullohni rozi bo'lishi uchun Alloh unga ham rahm qiladi buni. Vala nasubuk dedi. Shafoat huquqini berdi. Rasulullohni rozi qiladigan eng buyuk maqomlardan biri mana shu qiyomatda va ba'ashu maqoman mahmuda azonda duo qilamiz mana. Maqtalgan bir maqomda u zotni tiriltirgan deymiz. Va o'kishiga Alloh jannatda vasila eng yuqori bir martabani berdi. Mana bu ham Allohning so'zini tasdig'i valasaufa yu'tika robbuka fatarda. Robbingiz sizga berib, sizni hali rozi qildi degan. Demak, mana shu mushrikning tanasi, mushrikaning tanasi ortidan Alloh shunday katta mukofotlarni berib yubordi mana. Endi masala yechilgandan keyin, ya'ni u mushrika aytgandek, mana Alloh rasulini yomon ko'rmagan ekan mana. Yaxshi ko'rar ekan, shuncha narsani berib yubor ekan mana. Shu oyatlardan keyin endi haligi mushrikaga o'xshagan ayollarga yoki shunaqangi o'zi Rasulullohni Alloh tashlab qo'ydi deb yoki mu'minni ham qiynalgan holatini ko'rsa, ana bu Alloh yomon ko'rar ekan buni tashlab qo'ydi deydigan odamlarga Alloh bir eslatma beryaptiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqlarida alam yajidika yatiman fa'awa. Go'yoki buni ostida bir savol yotibdi mana. Alam deyapman. Robbingiz sizni yetim holatda topib boshpana bermaganmidi? O'sha ayolga bir ayting degani go'yoki. Sizni shu Robbisi tashlab qochdi deyotgan, shaytonni tashlab qochdi deyotgan ayolga ayting. Sizni yetimligingizda tashlab qochganmidi degan. Ya'ni payg'ambarligingizda tashlab qochadi endi. Yetimligingizda tashlab qochganmidi? Ma'lumki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lishdan oldin qo'ldan qo'lga o'tib yetim bo'lib katta bo'lgan. Onasini qornidaligida yo'q, otasi o'lib ketdi Rasulullohni. Ko'rmadilar otasini. Sallallohu alayhi vasallam. Tug'ilganlaridan keyin 6 yoshlarida onalari ham vafot etib ketdi. Ya'ni dedi, bu onani ham deyarli ko'rmadilar. Va bobolari Abdul Muttolib qo'liga o'tib 2 yil yashab 8 yoshligida u ham o'lib ketdi.
amakilari Abu Talib qo'liga o'tdilar mana. Demek shuncha odam o'lib ketyapti mana. Ota, ona, bobo, amaki ham o'ldi oxir Abu Talib ham. Shuncha vaqt sizni Alloh zoya qildimi mana? Alam yajidika yatiman fa'awa deb. Sizni bir yetim holda topib boshpana bermadimi mana? Shu ayoldan so'rang, u yaxshi bilardi, chunki u Abu Lahab xotiniga o'xshagan ayollar Rasulullohni sallallohu alayhi vasallam ko'rib kelganda hayotini qanday ulg'ayganligini. Shuncha yil Alloh tashlab qo'yganmidi shular aytsin degan bir ma'no yotadimi oldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yetim holatda o'sib katta bo'lishliklariga bir ibratlar borki, qarasak otalari kofir edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari aytdilar: "Abi va abak finnar", bir sahobiga aytganlar. "Meni otam ham, seni otang ham jahannamda" deganlar. Imom Muslimda kelgan hadis bu. Onalari ham Alloh istig'for aytishga hattoki izn bermadi Rasulullohga. Abavoya finna, otam ham onam ham jahannamda dedilar. Bobolari Abdulmuttolib, u ham kofir edi. O'lib ketdi kufrida u ham. Amakilari Abu Talib, u ham kofir bo'lib o'lib ketdi, iymon keltirmadi. Demak, qarang, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam gala kofirlarda ichida yashab katta bo'lgan. Endi o'sha ayolga bir Rasulullohga taniqgan ayolga va boshqalarga ham butun bugunga qadar insoniyatga bir mana shu hujjat. Men nima qilay endi, shuncha bir buzuq jamiyat ichida yashab qolgan ekanman, tug'ilib qolgan ekanman, endi shuning uchun men ham bir o'zi bir buzuq odam bo'lib qoldim-da degan gap hech kimga uzr bo'lmaydi. Ana shu uchun Alloh rasulini qavm qarindoshlari ichida mana shularni kofir qilib qo'ygan. Iymon bermaganligining aslida ular o'sha noloyiqligi sabab, lekin bir ham sababi mana shu bo'ladi. Alloh o'zi buni Qur'onda aytdi: "Antaqulu innama ashraka aba'una min qabl va kunna zurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun." Hech aytib yurmanglar dedi, oyatda aytyapti mana. Bizni ota-bobolarimiz bir mushriklar bo'lgan ekan. Ha, biz ulardan kelgan bir keyin kelgan zurriyat bo'lsak, biz endi nima qilaylik? Biz ham mushrik bo'lamiz-da, otamizga ergashamiz biz ham. Nimaga endi bir botil ahlini mushrikligi uchun biz ham mushrik bo'lsak, bizni shunga halok qilasan demanglar qiyomatda kelib degan. Oyatda aytib qo'ydi mana. Misoq oyatida aytdi buni. Alloh sizlardan tug'ilishlaringdan oldin misoqni olib qo'ygan dedi. Hani shunaqangi jamiyat ichida ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana pokiza inson bo'lib Allohni tarbiyalaganligi sabab tarbiyali odam bo'lib katta bo'lganlar. Bo'lmasam kofirni qo'ldan kofirni qo'liga o'tib yurdilar. Mana bunda yana bir tasdiq borki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlariga innalloha la yu'ayyidu hadha ad-din walau birrajulil fajiri. Alloh albatta bu dinni quvvatlaydi, fojir odamlar sabab bilan bo'lsa ham deganlar. Ya'ni mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu dinning asosidan biri payg'ambar alayhissalotu vassalomni Alloh quvvatlab qo'ydi gala kofirlar bilan. Abu Talib tinimsiz Rasululloh himoya qilardi, o'zi kofir. Hattoki Abu Talib vafot etib ketgandan keyin ham mana Rasulullohga tazyiqlar bo'ldi, bo'lmadi emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga tazyiq bo'lib Makkadan qochib Toifga chiqdilar. Toif ahlini da'vat qilaman deb o'ylagandilar, Toif ahli ham tosh bilan qilib quvdi. U yerdan qochib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yana Makkaga kelib, endi qanday kirsam ekan deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Mut'im ibn Adi degan bir mushrikka odam jo'natdilar. Mut'im ibn Adi u ham kofir edi. Makkadagi shu mushriklardan edi. "Menga bir himoya berasanmi, Makkaga kirsam?" dedilar. Mut'im ibn Adi mushrik bo'lsa ham, lekin mana Allohni qudratini qaraylikki, qalblar Allohni qo'lida. Mushrikni xizmat qildirib qo'ydi musulmonga, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga. Qalbini moyil qilib qo'ydi, meni himoyamda siz kiring dedi. Hatto shunaqangi e'zoz bilan Rasulullohni Makkaga olib kirganki, hamma farzandlari u bir badavlat odam bo'lgan. Bola chaqasi ko'p odam, bola chaqalari qullariga hammasiga aytgan, "Hamming qurollan" degan. Hammasini qurollantirib, saf-saf qilib terib, dabdaba bilan Rasulullohni Makkaga olib kirib qo'ygan. Mushriklar o'zi qo'ymaymiz endi, qaytib kelsa turgan payt bo'lgan. Mushriklar shunda
Muta ibn Adi'yi bunaka kıyganını korup sen deme bu Muhammed'e irgeç değil mi yok çünkü himaye verip sana diyen. Muta ibn Adi etken ki o mu irgeç kendimi yok çünkü himaye verip ben diyen. Müşrikler ha şundan boptu diyen. Hani müşriklerde hem Allah şu adamını gebe bilen kalbini boysundurup koydu bana. Şunun için Müslüman adam dünyada hatırcam buluş gerek ki bana bugün günde hem yukarıda etkenimizdeki adamlarda işte her hıl haberlerde tarikatı galayan söylediğin adamlar var. Go'yo ki musulmon odamga yashashga kun qolmadi, hamma yoq kofirga to'lib ketdi, musulmon odam endi tamom bo'ldi degan gaplarni tarqatadigan odamlar bu noto'g'ri narsa. Alloh hamma yoq kofirga to'lib ketgan joyda mana Muhammad alayhisalomni u kofirdan bu kofirga, bu kofirdan bu kofirni himoyasiga o'tkazib saqlab qo'ygan mana. Hech qachon bu yashamaydigan bo'lib qolmaydi musulmon odam. Alloh bir kafirde kalbini onge bu ayda kılıp bu sahne himaya verip koyardı. Bana bugün hazır vakilikimizi şunu korup durup biz bana. Müslümanlar o adam bir yaka gururlap kaçardı. Şurada bir panah varken deydi, bir memleket ki gitardı hem hicret kılıp. Uyurda hem bir tezgik başında. Karesi başka söyledim, bir başka devlet açılıp dururken böyle. Başka yaka gitardı ki. Kıynelip gittik deydi, lakin aslında Resulullah hem şuna kılıp yaşamadıkken bu Müslümanın hayatı şuna kabul edildi. Allah sebeplerden alıp sebeplerine sof koyuverdi Müslümanlar. Ana şu Resulullah'a izleti yaptım ben. Alem yecidi ke yetimen fe ava. Ava boş bana verdi degen. Demek hatıracağım buluş gerek ki bana Allah boş bana verdi. Alem yecidi ke yetimen fe ava ve vecedeke dallan fe hada. Sizni zalolat holatida topib hidoyat bermadimi deydi. Endi bir savolki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zalolatdanmidi payg'ambar bo'lishdan oldin? Albatta Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lishdan oldin ham mushrik emas edi. Biz uni o'tgan darsda aytdik. Payg'ambarlar kabira gunohlardan pokiza. Lekin baribir Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha mushriklarning ichidagi odam bo'lib yurardilar. Ya'ni bilmasdilar qanaqa qilib ibodat qilishdi, nima qilish kerak. Alloh taolo aytgandek, "Va allamaka ma lam takun ta'lam" degan. Siz bilmasiz ichki narsalarni Alloh sizga ta'lim berdi. Yuqorida aytdik bir darsda oyatni. Alloh taolo rasuliga aytdi, "Ma kunta tadri mal kitob va lal iymon. Kitob nimaligini ham bilmasdingiz, iymon nimaligini ham bilmasdingiz" dedi. Yoki Kahf surasida yoki boshqa suralarda "Va in kunta min qablihi laminal g'ofilin" dedi. Oldin bir g'ofil, ya'ni bilmasdingiz bu narsalarni dedi. Mana shu ma'noda hozir bir yerda Rasulullohni sizni zalolatda deyapti. Aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam unaqangi mushrik bo'lib zalolatda yurgan odam emas edi, ya'ni. Faqat gara zalolat ichida edingiz degan ma'no bor bu yerda. Zalolat tudasini ichida edingiz va vajadaka dollar fahada o'sha tudaning ichidan zalolat tudasining ichidan Alloh sizni hidoyat qilib chiqib qo'ydi degan. وَوَجَدَكَ ضَالًا فَهَدَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى Sizni kambag'al holda topib, a'il muhtoj holda topib Alloh boy qilmadimi deydi. Ma'lumki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dunyoda badavlat payg'ambar bo'lib o'tmagan, Sulaymon alayhisalomga o'xshab masalan. Nega unda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hozir boy qildik deydi. Buning ma'nosini Rasululloh hadisda aytdilar. Laysal g'ina an kasratil araf, innamal g'ina g'ina nafs deganlar. Boylik degani bu qo'lida mol dunyo ko'p bo'lishi emas degan. Boylik qalbning to'qligi deganlar. Demak, Alloh Rasulini hozir faqir holda topib boy qildik deganning bir ma'nosi shuki qalbingizni to'q qildik degani. Chunki ko'rib turibmiz, mana bu dunyoda hozir butun dunyo mol dunyo qo'l oyoq ostida bo'lgan odamlar ham qalbi to'qmasligi uchun doim faqirlikdan qo'rqib yashaydi. Lekin Rasululloh hech qachon faqirlikdan qo'rqmaganlar. Demak, boylik deganda bir mana shu ma'no bor. Haqiqatdagi boylik ham deyish mumkin. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkada bir necha chaqalarga qo'y boqib yurardilar. Xadija onamiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga tijorat qildirdilar. Rasulullohni ishga oldilar tijorat qilib, keyin hatto Rasululloh uylandilar, shu bilan Rasululloh hayot kechirdilar payg'ambar bo'lganiga qadar. 40 yoshga qadar Rasululloh nima ish qilgan deydi ko'pchilik masalan. Rasululloh nima kasbi bo'lgan? Rasululloh tijorat qilgan. 40 yoshda vahiy kelgan bo'lsa Rasululloh shunga qadar
Hadice onamız mualede ticaret kıyken. Demek bu hammana Allah'ın bir sözünün tasdığı vacideki ailen fe agna digen. Siz ne? Kembeğal halette tapıp Allah boy kıldı. Bunlar da hammasını Allah kılıyaptı demek. Hiç kim ortaya men sebep mendip minnet kılışki hakkı yoktu. Şimdi bana Allah üç narsanı isletti bana. Yetimlik, başpana verişliği, zalaletten hidayet birgenliği, kembeğallikten keyin devlet birgenliği. Üç narsanı isletip Allah Resulüge ve yukarıdaki müşriklerge hem bir tembih bir yaptı ki şu üç halette sizde bana teşlif koymagan zat, şimdi ondan keyin hem teşlif koymaydı. Yetimlikki başpana birgen, zalaletten hidayet birgen, fakirlikten kim boy kigen zat, şimdi peygamber bugüne gidecek koyam. Ve bu üç nimetini Allah isletkenden kiyin, şimdi bana şu üç nimetinin şükranası ki nime kılıçlik kireliğini örgüde yap. فَأَمَّ الْيَت۪يمَ فَلَا تَقْخَرْ Şimdi sizem yetimge şunun için kahar kımaydı yani. Birinci amirge bana bu şükrana. Yani birinci nimetli şükrana. Siz de uzingizem yetimizdeyiz. Siz de yetim halde topkendik, boş bana verdik mi? أَلَمْ يَجِدْ يَت۪يمَ فَأَوَى Kud düşünün için indi. اَمَّ الْيَت۪يمَ فَلَا تَقْخَرْ Yetimge sizem kahar kımaydı. Hazır adamlarda alege utmişini gapirip yuradı. Minem undey bugenmen, minem undey bugenmen deydi. Hop, nima qilish kerak shunday bo'lgan bo'lsang degan savolni bermaydi o'ziga. Ulamolar shu oyatlardan olishganki, inson nima ne'matni gapirsa bilsinki, shu ne'mat hozir yo'q bo'lgan odamlarga shu ne'matni berishi uni shukronasi bo'ladi. Bir ne'matni gapiryapsizmi? Alloh berdi, menda ham yo'q edi shu deb, shukronasi nima endi buni? Desa, hozir ham shu ne'mati yo'q bo'lgan odamlar bor. O'shanga shuni berish o'sha. Mana Rasulullohga aytayaptiki, sizni yetimingiz boshpana berdimi? Ha, endi shukrona nima desa, hamma yo'q yetim hozir ham bor mana yetimlar. Ana shunga boshpana berish. U sizni yoshligingizdagi yetimligingizda boshpana berganligingizga shukrona bo'ladi. Odamlar hozir bu narsalarni asl ne'mat ham sanamay qo'ygan. Go'yo hamma narsa o'zi tabiiydek davom etyapti. Yetim odam yetimxonada yashaydi. Ha, odam ishlaydi, pul topadi. Go'yoki ne'mat emas bu. Buni shukronasini Alloh talab qilyapti Rasulidan hattoki mana. Ammal yetim Fala taqhar. Yetimga qahrizi qilmang deyapti. Nima degani yetimga qahr qilmang degan? Bu oyatda ham hamma har xil tushunadi. O'zi yetim borasida odamlar ikkiga bo'linib olgan. Bir toifa borki, yetim bo'lib katta bo'lgani uchun endi yetimligida qiynalgani uchun boshqa yetimlar ham qiynalish kerak. Aynan yetim emas, ba'zi odamlar shunaqa fikrda edi hozir. U hayotda qiynalgan bo'lsa endi tamom hamma qiynalish kerak. Masalan, kelin qaynotalar, qaynonalar muammosi ham shundan kelib chiqadi. Bir qaynonalar bir vaqt kelin bo'lgan, qiynalgan, endi shuning uchun ham u ham qiynash kerak endi. Aslida bu qonun botil bu. Jahiliyat qonuni bu. Demak, bu bir taraf bo'lsa, ikkinchi taraf bor. Endi yetim bo'lganman deb bu yetimga mutlaqo teginish ham mumkin emas endi. Go'yo shunaqa fikrlayman. Mana shu oyat hujjat qora, yetimga qahr qilma deyapti deydi. Yetimni buzar ekan shunaqa qilib. Aslında yetimge kahir kıma degen, onun uğruşuna sökme degen emez. Kahir degeni, haligini bir hudege cirkişlik. Ana şu kahir değil adı. Yetimde uğruşu mümkün mü? Ha, yetimde uğruşu mümkün. Terbiye etken adam. Allah Teala Kur'an'da aytadı. Ve yessalunaka anil yetama. Sizden yetimler hakkında soruşardı. Bana yetimden kandı yaşaylık, üyde yaşasa lacı yok, ona uğruş gerek, sökuş gerek. Terbiye etmiş gerek, nema kılış gerek onu. Yessalunaka anil yetama. Kul islahu lahum khayr. Aytin, ularda islah kısaylar yakşı degen. Urasız mı, sökasız mı, tipasız mı? Isloh qilsangiz yaxshi degan. Agar isloh qilish maqsadida qilsangiz. Qul islahul lahum xoyir deyapti. Ularga isloh bo'lishi yaxshi, urushadimi, so'kadimi, u qahrga kirmaydi. Va in tughaytuhum fa ikhwanukum. Hattoki mollarida ularda aralashib yesanglar ham, ha, endi bir birodarlaringning bolasi degan. Ya'ni ozmoz bir nimasini yib qo'ysanglar ham zarari yo'q, qasd qilmasa. Vallohu ya'lamul mufsida minal muslih. Lekin mana shu joyni aytib qo'ygan. Lekin kim bu ishlarni fasod uchun qilyapti, kim isloh uchun qilyapti, Alloh biladi degan. Har bir insonni o'zini niyatiga qarab qo'ygan. Ya'ni demak bir yetimni urushsa, so'ksa nima uchun qilyapsan desa, isloh uchun desa, biz zohirini olamiz. Agar fasod uchun qilayotgan bo'lsa, Alloh bilib turibdi niyatini.
Hemen muammolar tügeydi bana, ben şunları düşünsün insan. Fasad için kılıçken olsa Allah cezasını verirdi. İslah için kılıçken olsa Allah bültürdü deyordu. Vallahu ya'lemul mufside minel muslih diyen. Demek ve emmel yetime felata kar. Size mi yetimediniz, Allah boş bana verdi mi? Şunun mükafatı ki yetimge kahır kımayın dedi. Ve emme sâile felaten her. Ama sonra gelme ise indi cirkemeyin dedi. Ana bu yukarıda ettik üç nimet. Yetimlik, zalaletten hidayet birgenliği ve fakirlikten kiyin boy kılgenliğinin ivazige Allah üçte büyürük kıl yaptı. Üçte nimetinin ivazige dedik. Birincisi yetimde ettik. İkincisi suragende cirkemeyin diye yaptı. Bu suragende cirkemeyin diye yani yukarıdaki ikide nesege bu şükrana. Yani sizden bir vahtları zalaletteydiniz. Hacdaki dallem fahede dedi. Sizden zalaletteydiniz. Sizden hidayetledi mi? Haziren zalalette yürüyen adamlar var. Bir şöyle çünmesten sureydi bir nesiller. Herkese cirkemedin yani. Ama sâil suragende cirkemedin yani. Uyum zalalette hidayette apışını istep yürüyen adam. Sizden bir vahtları zalaletteydiniz diye. Ve bana bu ayet, üçüncü ayet kim cevap buladık. Yani ama sâile felaten her degen ayet ilimden sonra genge hem cirkime ve hud düşünündek mal dünya sorup giden tilemçige hem cirkime degen. Ve dedik ki aina fe ağme dedi çünkü sizden bir vakitler kembeğal ediniz. Allah siz diyen boy kıldı. Demek bana bu ayet ikide yukarıdaki nimetke şükrana. İlimden sonra genge hem cirkimeslik. Ve mol dünya tilamçilik kılıp kigen adamını hem cirkemezlik. Çünkü uziz hem bir vahler zalaletteydiz hidayet kıldı, uziz hem bir vahler boy ediz Allah, fakir ediz Allah boy kıldı diye. Yekin sure genli cirkemezdikende hiçbir manu yok ki şimdi suresi bir vuruş gerek. Peki suresi cevap kılı vuruş gerek diyenemez bu. Fakat cirkemez yaptı. Yani cevap kılmazsa yakışıkçı kaytarış gerek. Yok ki tilamçıge bir nerse bir mese yakışıkçı yakışık yap yapırıp Cunat varış gerek. Bu degen indi her doyum bir işlik gerek degenemez. Aynen şu tülençini yok ki yetimini hakkı da Allah subhanahu wa ta'ala şunun için isletken ayet var. Her bir insan bana şu şun varış gerek bana ulsem bolam kayırda kalade diyotken insanlar. Allah Teala ayet koyuyor. وَلْيَخْشَ الَّذ۪ينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ فَلْيَتَّقُوا اللّٰهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَد۪يدًا Korksun diyen, uzlariyem ortadan bala çakası borlar diyen. Yani hemen de bala çakası bor, hemen ortadan bala çakası bor. Uşalar korksun diyen, ortadan zayi bulup kalay diyen balası bor uzun hem. لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا zayıf bulup muhtoj bolachaqasi bor ortdan qolaydigan o'zini ham. Ular ham qo'rqsin degan va Allohdan qo'rqsinki, Allohga taqvo qilsinki va birovlarning shunaqa yetimlari bo'lsa, birovlarning shunaqa muhtojlari bo'lsa, ularga ham yomon gapirmasin, yaxshi so'z gapirsin degan. Val yaqulu qawlan sadida. Chunki bunda Alloh tahdid qo'yganki, birovning yetimiga shunaqa qilib jerkib yurgan odam ertaga o'lsa o'zining bolasi ham shu kunni ko'radi. Ertaga o'lsa, o'zining ayoli ham shu kunni ko'radi. Demak, mana bunda Alloh tahdid qo'ygan. Val yaqulu qawlan sadida, yaxshi gap gapirsin degan. Mana bu tilanchini ham agar inson bermasa, yaxshi gap gapirib jo'natvorsin. Val yaqulu qawlan sadida dedi mana. Demak, va amma sa'ila fala tanhar, so'raganni jerkemang. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ Ama Rabbiniz'in nimetini ise adamlarga gapiring mana dedi. Mana üç nimetini Allah zikir kıldı, onun mukabilede üç emir kıldı, indi Rabbiniz'in nimetini adamlarga gapiring degan. Bu nima degan? Allah'ın nimetini gapirishlik degandan maksat maqtan joriy qiling endi degani emas. Bazı adamlar var ki hazır hayatta şuna kadar kaçan hal ahval sorarsa hiç kursan bu cevap vermeydi. Halbuki adam şu bahtli ikenliğini aşkarlık hiç kim edi adamları ki? Hiç kün kurmuyordukken adam da kursu da uzunum.
Qachon bir undan xol-ahvol so'rab qo'ysa, hali bo'lyapti degandek qilib qo'yadi, hech bir xursand bo'lib, hamma narsam bor meni, mana shuncha narsam bor deb gapirmaydi. Ana shunaqa odamlardan bo'lmang deyilyapti bu yerda. Maqtanchoqlik qiling deyilayotganligi yo'q. Robbingiz ne'mat bergan bo'lsa, shuni gapiring deyapti. Buni gapirishlik ikki xil bo'ladi, so'zda va fe'lda. Ya'ni amalda. Masalan, Robbisi ne'mat bergan bo'lsa, mana yuqorida aytgandek bir vaqtlar o'zingiz ham yetimmidiz, endi shuni amal qilib yetimlarga siz ham ko'rsating degan. Va bir vaqtlar bilmasmidiz, Alloh bildirdi endi sizga. Endi siz ham odamlarga bildiring degan. Shuni ko'rsating degan mana. Odamlarga o'rgating degan. Muhtojingiz Alloh boy qildimi? Muhtojlarga bering. Ularga ham shu ayting, bu muhtojlik vaqtinchalik holat. Men ham bir vaqtlar shunday bo'lganman, o'tib ketadi bu holat deb eslating ularga degan. Hamma masalada ana shunaqa ne'matni gapirib, o'sha haligi ne'mati yo'q bo'lgan odamga tasalli bildiring degan. Uni maqtab ko'nglini sindiring degani emas bu. Buni ham aksincha noto'g'ri tushunadi ba'zilar hozir. Maqtanchoqlikka hujjat qiladi, borib uni bor, buni bor deb gapirib yuradi. Bu ne'mati yo'q odamni oldiga borib uni gapirishlikdan maqsad uni ko'nglini sindirish emas, balki men ham shunaqa edim deyish. Bir kunlar faqat Alloh berdi deyishlik mana. Va inson o'zini mazlum ko'rsatmasligi. Odamlarda shu xislat bor mana, bu ham mu'minning xislati emas, balki mu'minning xislatida Alloh taolo aytgan yahsabuhumul jahilu aghniya degan. Bilmagan odam faqir bo'lsa ham musulmonni bir boy deb o'ylaydi. Xursand, hamma narsam bor, alhamdulillah deb yuradi. Ana shu Robbimizning ne'matini gapirish degani. Shikoyat qilmaslik degani ya'ni. Va amma bi ni'mati robbika fahaddis. Robbingizning ne'matini gapiring. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytdilar, innalloha idza an'ama ni'matan ala abd yuhibbu an yara atharahu alayhi deganlar. Alloh bandaga bir ne'mat bersa, shu ne'matning asoratini bandada ko'rishni istaydi. Ne'matni yopib yuradigan odamni Alloh xohlamaydi. Ne'mat berdimi, Alloh shuni ko'rishni istaydi deganlar. Demak, mana sura asli nima degan ma'no uchun tushdi. Ma vadda'aka robbuka va ma qala degan narsa uchun tushdi. Mag'zi shu surani. Robbingiz sizni tashab qo'ymagan va g'azab ham qilmagan sizga. Ya'ni bu o'sha mushrika ayolning gapiga javob edi. Lekin mana shu ta'naning ortidan shuncha yaxshilik kelib chiqdi bizga. Shuncha narsani o'rgatdi. Shuning uchun yana endi yuqoriga qaytamiz, mana Oysha onamiz qissasida Alloh aytdi, "La tahsabuhu sharron lakum bal huwa khayrun lakum" dedi. Shunaqangi vaziyatlar bo'lsa, biror-biroviga tanaqsa, biror-birovi ko'nglini ortsa, bu ko'ngli og'irgan insonga nisbatan yaxshilik, nariga insonga ko'ngli ortuvchi insonga nisbatan bu sharmandalik bu mana. Va bunda yana bir ma'noga ishoraki, ko'ngli o'ksigan insonni tashlab qo'ymaslik shariatdagi eng katta asoslardan biri bu. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kelib, hozir Robbisi tashlab ketdi deganda, tabiiyki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ko'ngliga bu og'ir botgandi ya'ni. Shunda lekin Alloh taolo oyat tushirdi Rasulullohga tasalli bo'lsin deb. Xuddi shunday Yusuf alayhisalomni akalari quduqqa tashlab ketganda, yosh bola ma'lum qanday qiyinchilik holatga tushishi. Shu zahoti Alloh vahiy qilgan o'shanda. Va vahayna ilayhi la tunabbi annahum bi amrihim hadha va hum la yashurun. Shunda biz Yusufga vahiy qilib qo'ydik deydi. Hali bularni bu qilgan ishini o'zlari sezmagan holatda hali ularga xabar qilasan deydi. Ya'ni xafa bo'lmagin, hali sen ularga bu qilgan ishlarini hali o'zlariga xabar qilasan degan. Muammoda turgan odamga hali ustidan turib chapak chalib xursand bo'lish emas mu'min odamning qiladigan ishi. Shuni o'rgatganki, aksincha o'shanga bir tasalli bo'ladigan narsani o'rgatish kerak. Haqiqatan Yusuf alayhisalom shunaqa bo'ldi. Akalari o'zi bilmagan holatda kelib Yusuf alayhisalomdan tilanchilik qilib so'rab turgan paytda Yusuf alayhisalom keyin ularga Yusuf va uning ukasiga nima ish qilganlarini eslaysizlarmi deb eslatdilar. Demak, mana shu bir sunnati Allohni Jabrul Xavatir deyiladi. Ya'ni ko'ngli o'ksib turganda shuni yupatishlik bu mana vahiy bilan sabit bo'lgan narsa.
قولوا قولي هذا استغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت استغفرك اللهم